Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib borish muxlislari, qadrli obunachilar. Hafta kuniga payshanba 2024-yilning, demak 29-fevral kuni. Bugungi videorolikimiz yana Buxoro viloyati Romitan tuman Qorqon mol bozoridan bo'ladi. Videorolikimiz ma'qul bo'lsa bitta like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Angliya zo'r bo'ldi aka. Xo'p. Gap yo'q aka. Xo'p, ona bola sigirlar. Qo'y ko'zlar harakat qilamiz, qo'y ko'zlardan ham olishga qo'y ko'zlarimiz anchagina kamroq bu haftaga yana mo'sh bozordan chiqqanimizcha anchagina ko'payib qolishi mumkin. Bu qala. Demak, hamma varianti bo'ladi. Xudo xolasa tomosha qilib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Hada, kulmigan terib qo'yib keldik. Demak, bo'g'oz sigirlardan so'ragan akalarimizga. Akamizga 6 dona, 5 dona mi 6 dona, taxminan 6 dona ekan. 6 dona bo'g'oz sigirlarimizdan. Hammasi taxminan yetilgan. Hozi to'liq ma'lumotini olib o'tamiz. Kimgadir yoqsa, demak, ona ma'noqa bo'g'oz sigirlardan aloqaga chiqib yurasizlar. Ko'pchilik ona bola sigirlardan ham, bo'g'oz sigirlardan ham bo'lsin degan akalarimizga 6 dona tayyor bo'g'oz sigirimiz bor. Bu aka qanchadan bo'libdi bular? Nacha oylikdan? O'rtadagisi demak 9 oylik, ikkitasi 8 oylik. Demak, ikkitasi 8 oylik, mana u chetdagisi bilan, bu yoq chetdagi qorasi. Qora doimiz 8 oylik, uni 9 oylik. Xo'sh, qosh qaytarib turibdi sog'lom sigirlarimizdan. Necha litrdan sut bergan oldingi qoringa aka? 6 litr, 7 litr. Shunga garantiya beramiz demak. 6 litr, 7 litrga garantiya beriladi. Mo'sh ko'proq ham beradi. Xo'sh, narxini qanchadan dedik? 9 dan. Qanchadan beramiz aka bo'ladigan? 8.5'dan ham ozgina o'tib beramiz. Demak 8.5 million so'mdan ozgina o'tib beriladigan sigirlarimiz. Mana 6 qismini bo'sh qismini ko'rib. Xo'p, demak bu ishda ham sizdan. Bular narx. Ha, bu jiyanizdan. Telefon nomerini ayting unda. 93lik. 968. 9689. Xo'p, ko'pchilik menga bu ivasini aytib o'tgan vaqtda metr olib yuring degan akalarimizga bozorga kelib ancha metr olib yurganmiz. Qoladi endi xudo xolasa. Taxminan aytib o'tamiz. Kimgadir yoqsa shunga qarab aloqaga chiqib yuringlar demak egalariga. 1.25 atrofiga chiqib qoladigan sigirimiz, 1.23 atrofiga chiqib qoladigan sigirimiz. U ham 1.25. Aloqaga chiqib yurasizlar akamizga demak. Xo'p, bular qanchadan bo'ldi bu yerda? Bu yerda 9 dan ikkalasi, buni endi yo'q. Xo'sh, mana u qora bilan ola, bu birinchi qoringami? Birinchi qoring, bu ikkinchi qoringami? Xo'p, birinchi qoringa ikkinchi qoring. Mana unisi birinchi qoring, o'zi bosh qismidan ma'lum. Bunisi demak ikkinchi qoringa necha oylikdan dedingiz? Ular 6 oylik. Xo'sh, qizil 8 oylik, bunisi 6 oylik. Bo'g'oz holatdagi sigirlar. 8 oylik to'ldirgan. Bu 8 oylik to'ldirgan, 9 oylikka o'tgan demak bu. 3-qo'ringa. 10 kun, 5 kunlik, 20 kunligi bor, ko'p borsa shu yerga. Necha litrdan sut bergan boyaga bular? Bu 8 litrdan bergan. Xo'p, bular endi aniq, bunga aniq ayta olmaymiz, chunki birinchi qorin, bu ham taxminan 6 litr, 7 litr atrofiga sut beradigan sigirlarimiz. Qanchaga bermadik endi? Buni 8-ga bermadik. Xo'sh, ikkitasi 7.5 million so'mdan berilmagan, bittasi 8 million so'mga berilmagan. Shuni ham telefon raqamini ayting. 97lik. 868. 8555. Aloqaga chiqasizlar. Mana sigirimiz umumiy ko'rinishi. Xo'p, bu uchta ham bo'g'oz sigirimiz, demak, bu orqadagi uchta ham, demak, bo'g'oz sigirlarimizdan. Xo'p, qolgan joydan davom ettiramiz, xudo xolasa. Bu aka bo'g'oz ekanmi? Bo'g'oz aka bular. Qancha ekan ular? 10 kunlik vaqtlar ham bo'lam. 10 kunlik vaqti bor aka. Bir xulojin, ikki xulojin, 7 oylik yelin qilgan. Bu yelin qilgan tayyor. Bu 7 oylik yelin qilgan. Bu ham 7 oylik. Yo'q, bu 9 oylik. 9 oylik. 10 kunlik vaqti bor. Xo'p. 9 oylik, demak 10 kunlik vaqti bor deyaptilar. Mana idishlar. Xo'p, to'rtingni orqasini ko'rsating. Mana orqasidan ko'rdim. O'sha idish solgan, o'sha tayyor bo'libdi. Labay. 10 kunga ham bormaydi, xudo xolasa. Xo'p, bozor qancha narx bo'ldi? 8000 turibdi aka. 900 kelishib beramiz. 900 narx aytilibdi, 8.5 bozor narx beradi. 1.20 dan oshadi, 1.25 ga yetmaydi sigirimiz. Xunojin. Xunojin, birinchi qoring. Bu ham birinchi qoring. U ham birinchi qoring, u 7 oylik. Xo'p, demak, kelmis 7 oylik. Ha? 90'lı tayyorlar ko'p. Xo'p, demak ona bola so'raganlar, akamiz o'z telefon raqamlarini qoldiramiz. Ona bolalar uchun ham aloqaga chiqsangiz, demak ona bola ham bo'ladi. Xo'p, buni qanchaga bermadik dedingiz? 87 million. 87, demak 8 million 700 ming so'm bozor baho bergan, berilmagan. E'tibordan zo'rroq variantda olaman degan. Bozor qata bundan bitta ko'rsatamiz. Telefon raqamini ayting. 99lik 217 1550. 217 1550, ha? Aloqaga chiqasizlar. Yo'q. Mana.
Bu idish sog'an bu ham. Tayyor bo'lib qolgan sigirlarimiz 7 oylikka 9 oylik. Bunisini bo'yibasi 1.25, bunisini bo'yibasi 1.25 ga yetmaydi. Birinchi qo'ringa unisi. Aka bozorizda bersin. To'q qancha ekan bu? Ona bo'ladi? Ushan bo'ladi. To'p, demak bolasi mana bu. Ona bola sigirlarimiz. Yelin narxlari 3 cm'dan oshadi. Yelin nor sigirimizga. Nechinchi qo'ring ekan bu? 5. 5-chi qo'rimmi? Bola qon uchunmi? Bolog'un uchun 5-chi qorin tug'ishi necha litr sutiga garantiya beramiz? 6 litrga garantiya beramiz. Demak 6 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimiz. Xo'p, nima deyishim mumkin? Et badan og'irroq. Xo'sh, o'rta badandan sal pastroq desak ham bo'ladi. Chunki quruq qoshoqqa saqlangan yem yemagan sigirlarimiz 6 litr. Yem yesa 8 litr, 10 litr sut beradi. Bunisi qancha ekan? Bunisi ekan. Bu qachon bolasi? Bunojin. Birinchi qorin tug'ishi. Uchinchi qorin tug'ishi, uchinchi qorin tug'ishi, mana bolachasi. Xo'p, buni suti necha litr? 5 litr. Bu ham 5 litr. Uni qanchaga bermadik? 8 qillar. 8 qillar. Demak, ona bolani 8 bola qon uchun. Bola qon uchun 8 million so'm ona bolaga bozor baho berilgan. Bunisiga qancha baho qo'yildiz? 7.5. 7.5. Xo'p, demak 7.5 million so'm bunisiga, 8 million so'm bunisiga bozor baho berilgan. Telefon raqami bormi to'g'ri? Telefon raqami bormi? Ayting. 99. 664. 50 gün. Aloqaga chiqasiz akamizga demak. Narxlari kelishtirib beriladi. Mana bunisini bolachasi. Ikkalasinikini ham bolasi uni uchun demak. Ikkalasini ham narxi kelishtirib beriladi. Aloqaga chiqsangizlar demak, to'liqroq ma'lumot akamiz o'zlari orasida. Bu qancha ekan boy? Bormi? Ha? 15 million. Nechinchi qor? 4-chi qor. Bola uni uchunmi? Bolog'un uchun 15 million so'm narx aytilibdi. Bolasini e'tibordan zo'r. Qaymog'i yaxshiroq sigirlarimizdan. O'zimizning qizil cho'lpar odalar. Endi kimlarga sotildi? Sotildimi? Baraka bo'lmi? 15 million aytaman dedim-ku. Sotildi. Nechta litr sutiga? 12 litr. 12 litr sutiga. Demak 12 litr sutiga 12 millionga baraka bo'ldi. Demak 12 litr sutiga 12 millionga baraka bo'lgan ona bola sigirlarimizdan ekan. Xo'p, darsh ketdi xudo xolasa. Qancha ekan bu aka? Bormang. Birinchi qorinmi, ikkinchi qorinmi? Birinchi qorin. 11 million. Qon uchunmi? Bola qon uchun. Demak, birinchi qorin tug'ishi 11 million so'mdan qaytdi. Sigirimiz umumiy ko'rinishi. O'rta bo'yli, o'rta badan, yelin narxlari 4 cm mana. Aloqa. Xo'sh, bozor qancha baho qo'yildi? Bozor 88 ga qo'yildi. Demak, eng past 98 gacha borda bermadiz. O'nga ham bermadiz demak. Ozgina qo'shsa berasiz. Telefon raqami bormi? Hozir ketsam ham bozorni bersin aka, gap yo'q. So'rash bizdan qo'ysangiz qo'yasiz, farqi yo'q. Boyaga bu qancha ekan, o'rmang? 10 million. Nechinchi qorin ekan? 3-chi. Bolog'un uchun. 3-chi qorin tug'ishi 10 million so'mdan qaytiladi. Bu yosti 1.20 dan sal oshadi, 25 ga yetmaydi. O'sh suti necha litr ekan? 6 litr. 6 litr. Bozor qancha baho qildingiz? 9 million. 9 millionga bermadi. Ozgina qo'shsa beramiz. Telefon raqami bormi? Ayting. 90lik. 080. 2530. 2530. Aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana yelinlar. Xo'p, demak orqa tomondan ham ko'rsatamiz. Yelinlar 3 cm. O'rta badan, o'rta bo'yli sigirlarimizdan. Bitta yosh ro'zg'or robot qiladi, xudo xolasa bu sigirimiz. Xo'p. Uzr. Qancha ekan boy aka? Birinchi qorinmi? 9 million so'mdan qaytdi. Demak, birinchi qorin tug'ish sigirlarimizda. Qonojinmi bolasi? Bu qachonmi? Suti necha litr? 5 litr, 6 litr sutiga garantiya bilan beriladi. O'rta bo'yli. Xo'sh, salpal e'tibordan og'irroq. Quruq qoshoqqa saqlangan sigirlarimizda. Bozor qancha baho qildi bular? 8 million 200 ga bermadi demak. 8 million 200 ming. Bozor baho bergani 8 million 200 ming so'm, demak berilmagan 8.5 bo'lsa aloqaga chiqasizlar, shunaymi? Yana 8.5 ni o'zimiz o'tib beramiz. O'tib beramiz. Telefon raqamini ayting. 93lik. 93lik. 217. 217. 42.24. Nechi? 42.24. Aloqaga chiqasizlar demak akamizga. Mana sigirimizni umumiy ko'rinishi, mana bolachasi toza tug'ilgan taxminan 3 kunlik atrofiga bor. 4 kunlik. 4 kunlikmi? 4 kunlik ekan demak bolachasi. Mana Makana tamam o'llikdan. Xo'p, ona bola sigirlarimizdan davom ettirib ketaveramiz. Xudo xolasa ona bola sigirlarimiz anchagina serob. Xo'p, bu smentalam bor ekan, smentalni ham ko'rsatamiz o'zi. Ikkinchi qorin aka. Ikkinchi qorin. Kavsh qaytarib turibdi sog'lom. Bola moda dushanba kechqurun tug'ilgan. Xo'p, bola qunojin.
7 litre 8 litre üstüye garanti bilan bilan idish dori sigirlarimiz. O'zi nashda? O'zi 7 8 ta, 10 12 ta ham beradi. Prosta yemlash kerak, tamam. Ha, yemlash. Xudo xolasi, o'zimizning mesin paroda sigirlarimizdan. Xo'sh, qancha aytaman dedingiz? Buni 14 dedim, 13 bering dedim, bular 11.5 soat o'qilib o'tiribdi. 13 ga nishamiz mana aytdim. 11.5 ga bermayapsiz. Bermayapman. 13 ga nishamiz yo'q. Qanchasi qochibdi aka? Aynı işte yok mu? 100-200'de koç yaptın mı yok köprü o mu? Var oğlu ozgine. Ozgine var ha? Demek 100-200'den ama ancak ne? Ziyadır oğlu var. Kudok olası. Ört tabi öyle ne yapacağız? Büyük bastı bir 25'den sakı hoşadı. Bir 300'ye yetmeydi lakin. Bana olasın köprüşe. Telefon rakamı ettin mi? 93'lik. 93'lik. 475. 33.07. 33.07. Alaka geçeceğiz. Yer kalapası yan buraya. Önte stubor. Önte stubor yana sigir buraya. 16 milyon pulu. İkinci korun. Aha. İkinci korun tuğuşa. Aloqaga chiqasizlar demak, uylarga yana boraqamiz. 16 million so'mdan qaytlopdi unisi. Qo'y, bu aka bu qancha ekan? Bu aka, oxiroq. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Bolag'on uchunmi? Bolag'on uchun. Nima tushunmadim? Urug'ga qo'yilgan. Urug'ga qo'yilgan. Xo'p, nechinchi qor? 3-qor. 3-qor. Sutunachilar. 10 litr suti. Dishga e'tibor qilinglar mana. 10 litr sutiga garantiya bilan beriladigan o'rta bo'yli o'zimizning ixcham sigirlarimizdan. Qavsh qaytarib turibdi, sog'lom. Qancha bo'l o'qilinglar? 11 savdo bo'ladi. Savdo bo'lgani nima? 10 litr suti garantiya beraman. Telefon raqami ayting. 99lik. 577. 577. 6555. 6555. E'tibordan zo'rroq sigirimiz ko'p o'rg'on deb bo'lmaydi. Quruq qo'shakka yo'q, ozgina yemlangan bu sigirimiz. Lekin bolasini ham uruqqa qo'yilgan ekan. Xo'p, hozirgi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari demak, kelishtirib beriladi. Aka bozoringizni bersin. Boy qancha ekan? 12 million. Bolag'on hojimmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlar yaxshimi? Xo'p, 12 million so'mdan qaytilibdi yosh xonojinlarimizda. Bu bosti 1.20 dan sal oshadi, 1.25 ga yetmaydi. Bolag'on hojin o'zi ham urojin. Yil narxlari 3 cm dan oshadi. Xo'sh, narx qancha nechta litr sutiga? 7 litr sutiga 12 million pul. 7 litr sutiga 12 million pul. Bozor qancha baho qildi? 9.5 mingacha bo'ldilar, bermadingiz. Telefon raqamini aytingdi. 50lik. 50lik. 055. 056. 55. Tushunami? Aloqaga chiqaverasizlar akamizga. Bu kimdan bo'lsa, xabarlaringiz yo'qmi? Yo'q. Bu aka sizlardanmi sigir? Qancha ekan? Xo'p, Svintal parodalarga qiziqa deganlar. 300 million so'mdan qaytilibdi. Kelishtiriladigan ona bola sigirlarimiz. Yillardan stok turibdi sigirimiz mana. Xo'p, 300 million so'm. Bolag'on uchun. Necha litr sutga? 15 litrga. Demak, 15 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimiz, ona bola sigirlarimiz. Birinchi qorin tug'ishdi. Birinchi qorin shunaymi? Birinchi qorin. Mana bolacha. Xo'sh, 15 litr sutiga garantiya bilan beriladi. Mana. Stok turibdi, e'tibor qiling. Qanchaga bermadik, to'g'ri? 22.5 da. Telefon raqam bormi? Raqamni beraman sizga. 99. 99lik. 504. 55 46. Aloqaga chiqaverasizlar demak aka. Mana sigirimiz o'g'li ko'rmiş. Xo'p, aqiy estonlarga qiziqa deganlar. Eston qancha bo'ldi bo'y? 20 taga pisandiga berasiz. 25 litr suti bor, 20 litrga pisandiga beriladi. Garantiya beriladigan sigirlarimiz, aqiy estonlarga qiziqa deganlar. O'zi estonlardan kelgan. Aha, shunday shunday. Xo'p, bolag'on uchunmi? Buni uchun 5 kun. Bolag'on uchun. Demak, yana bitta zot olsa bo'ladi. Zarar ko'p. Yo'q, yana bitta, yana 10-15. Yo'q, hozir tayyorlaydi. Bu yoqqa xudo qo'sha bari. Xo'p. Bozor qancha baho qildi? 24.5 so'rayapti, 25. Bu yo'basi 1.40 dan o'shadi buni. 24.5 baho qildi. Demak, 24.5 million so'm bozor baho bergan, berilmagan. 25 million so'mga sutiga 25 ta sutga beraman. Mana aytishim. 25 litr sutiga garantiya bilan beriladigan sigirlarimiz. Ya shart emas aka tushunuvchi. Xo'y, sigirimiz umumiy ko'rinishi. Aloqaga chiqaverasizlar, telefon raqamini ayting, bo'y. 99lik 201-0078. 99lik 201-0078. Aloqaga chiqasizlar akamizga demak. Yana bormi bulardan? Bor, uyga boraman. Akamiz uylariga yana bor. Eston parodalarga qiziqa deganlar. Uni ham 300 ta suti bor. Uga uydagi-ga, uga ham 300 litrga garantiya. 3-qor. Aha. Aloqaga chiqaverasizlar, bu demak 2-qorin sigirlarimiz.
Demek ona bola sigirlarımızdan devam ettirip getiriyoruz kulak olası. 11,5 milyon sömden kaydılıyorduk ona bola sigirlarımızdan. Bola konu ucu mu bu kaça mı? Bola konu ucu inçe, ne için çıkarın? Hop, realını sağlığı bulutken ona bola sigirlarımız. Yılın artıları 3 cm atrofika sigirimiz. Bola sigirim türüptü, sağ olalım sigirlarımızdan. Büyü bastı, 1.25'den oşup, 1.28, 1.30 atrofika çıkıp bola degen sigirlarımız. Salpa yiyemlensen böyle, ozu kurup. Kuyudaki sigirlerini yem kuyuramaz. Kanca sağda okulumsuz boy? 10 milyon 300 bin söm savda bulut. 10 milyon 300 bin söm savda bulut kan sigirler. Uyga yana bor. 3. korun. Kaç litre sütüge? 5-6 litre sütüge verin. Kuru koşaka. Uzun malum kuru koşaka sağlangan. 5-6 litre sütüge demek sigirimiz. Telefon rakam mı ettik? 99'lik 120 22-25 alakaya çıkıyoruz. Lakamız uylarga yana bor. Tanla buluşlarız mümkün.